Maxus TV barcha yangiliklar birinchi bizda, keyin boshqalarda. Eng ali radioylarini hammamiz jamu-jam qildilarda, rahmat akamga borki, umrlar uzoq bo'lsin. Aka mana shu dasturxonda turgan noz ne'matlarni har xil tanda, har xil rangda qilib qo'ygan yuqoridagi rahmat, keyin ham pishirib pishirib chiroyli bizda dasturxonimizni tortib qilyaptilar, oyoqqa turib xizmat qilyaptilar aka, umrlar uzoq bo'lsin kelmayapti. Akam topgan pullari yaxshi kunlarga ketsin. Mana mana ko'p tashqari turgan maydagan mashin yana yetishmay kelganimizda trambolayzer aka bo'ladimi aka yaxshi niyatda birodar taxoy degan mashina shunday tursin, usti chang bosib yotsin. O'zi Mercedes jipi bilan yursin. Yo'sh bo'lsin. Aka gapirsa kerakda qofiya. Ansonaga bor, o'sha klinikada katta mafiya bor. Krasavchik, krasavchik. Shu bizni ham biroz o'qing. Chunki arada cho'mo qildim. Men ona ham yaqin bermadim. Yo'q. Qaysir mo'l o'qigan buni? Mana mo'l o'qigan. Mo'l o'qigan. Yomon o'qiydi. Aka mundayda, unda aka aytgan to'g'ri aka, 50 ga boryapmiz, yig'ishtirish kerak polni endi. Yakun yomu kalishani mide, dalli yakun kok bokalla radamide. Lil radamide, falamun anta fakama barata, na banayda majidat va lajida. Yakun yomu kalishani mide, dalli yakun liyakun kok bokalla radamide, falamun anta fakama barata, na banayda va banayda majidat va lajida. Ona donlarımızı sarhoş diye anlatıp dursun. Aka yarıştırış gerek öyle mamalarda var. Osman'da ay oynadı, acıda şey doş koynadı. Kazandın maması ya şatala katı oynadı dedim. Aka mamalarda bu da. Oldu keçi verdi. Sakalımızı ak çıkıyor fakat mamalarda yapır hastaydı. Gözümüz baba bu kadar hastaydı. Gözümüz koruyor. Gözüm yine de koyardı. Ha yine hastayı koyardım koyduk. Nereye karıcaktım mamasa mamada kıldırı cennetken basit. Natürli kaminda tur. Bundan qanaqa nima ekan? Menda bir qaytarma bordi. Aha. Bularni menda bir qaytarmas bor. Bitta bo'lsa knopkani hamma ichmay qolamiz. Yo'q. Shu menga ta'sir qilmaydi. Hammaga ta'sir qiladi. Men siz radnoysiz-da, aka, u spetsial o'sha bitta harfni minus qilib qo'ygan. Shu ish bizga. Yaxshi ham keldi shu siz bahona biz ham mana keldik. Yo, spin kodini bilasiz. Pin kodini. Darvozalar yopildi. Boy bo'ldi o'ylang. Boy bo'l duoyang siz agarchi xizr emas, lek xudo har kimga ham mol bermas, davlat bermas. Doim ochiq eshigu qozon to'la oshingiz, barcha el alqar sizni dard ko'rmasin boshingiz. Rost ko'p zerikdim, omatni quva-quva, qolaching duo qiling, duo qiling, doktor bo'a, dilimda bu dunyoni dardlari kuyib ketsin. Boy bo'l duoyang, keldingiz ertaga sog'-salomat bo'lib ketsin. Ye, osh bo'lsin. Buncha men ertaga spensonlo Dara gati sinyo, fins chanis di sansun gits mahatsun no shinwe. Bubi lonchu fora ye chupa masa, indis kujo skwijo skwijo ndenle sino mama. Avona mi kofa na na na. Ash, let's go, man. Американская телекомпания Warner Brothers и 20 век УС представляет Джон Уильямс, Ричард Добсон в фантастике суперфильме «Терминатор 2». Джон, я там увидел два типа людей. Одного трахает, а другой трахает. Тебя, Джон, трахает. Саламат канаболги. The more time is the people of Uzbekistan number one группа даге дуслар ге бульсин дуслар хама ге сох соломат бульсин мен нима дейотган өзім түшүнгенім жок лекин хисоб китоб бульса хама булар жума күнге алышам армала мына сыныпташлар ва группа дагылар силарды көрсөм жолагым келип бирет Her yerde korkmamızlar. Her yerde korku. O da biri verdiğin rızıkta uzun kaytaralmıyızan. Seni korsam cilağım gülen. Hem işe korku. Tanışlıkta insanı mağla buluyorum. Saunanın korku. Batırıklar yarılıp gitti. Hem işe tanışlıkla da bulsun. Eksklüzyon var. Tebrana bak tebrana hoppa. Dar yig'ilmiş derxona hoppa bo'lmasin. Sizlarni borki katta-katta xarajat kunlar bilan tabriklayman. Gruppadagi yigitlarga borki battar bo' hamma. Hech qaysing 9-marsgacha ko'rinma. Telefonni o'chirib jim turing. Shovqinlanmang. Uyqu ichida uligi.
mavjud bo'lmagan raqam terilgan. Abonent hozir daqiqa joyga javob beradi. Aytdim guruhdagilar, Navruz olam keldi, bahor gulbahor eri bitta oppoq qor uchib keldi, qushlar jon daraxtlar taxti marjon, suvlar oqar shildirab, yulduz boqar mildirab, chimollar yarashar, sho'x bulbullar sayrashar. Hay guruhdagilar, och ko'z betlar kelmaysizlar, shashlik pishyapti, mana mana originali. Elayda jotiver momaning oldiga. Issiqina joyga. Mana issiq svej shashliklar bo'layotir. Kelmaysizlarmi og'aylar? Elayda. Piyozni o'ylama, hozir turib so'b beryapmiz. Prima Ahmedova va boshqalar. Aziz do'stlar, Ha Big Studio sizni xizmatingizga to'y qashamlar, tug'ilgan kun yoki siz do'stlaringiz bilan hashtagni tashkil qilmoqchimisiz? Big Studio sizni shunday zakonda qilib syomka qilib beradi. Ey shoshilinglar, bularning hozir sezoni. Zakazlarni tez va soz kunlarda qabul qil. Big Studio nuqta uz. Maxus TV kanalimizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang.